Hayvan! Söndürey! Yemini söndürsen! Bu ispat! Seni çöpe öldürmeyeceğim ben! Dolkun! Senin balık kolunu kan! Dolkun! Baksınlar! Dolkun! Oldukun o ölü kalıdı! Polis peşini tutun! Oldukun! Sayla Dolkun! Kishi o'z taqdiriga oldin hukm qilinmaydi. Agar insonlarda o'z taqdirini oldin bilalaydigan qudrat bo'lsa-di, hech kim pushaymonga qolmas edi. Turmush o'zining rangarang va agir to'qayligi bilan go'zal. Ana shu go'zallik ichida shundoq bir kunlarmi keladi-ki, inson o'zining nima bo'lganligini bilolmay gongirash ilkida qoladi. İnsonga turmushning ochiq savig'i nisb bo'lmasa, u mangu o'zidagi savallikni his qilolmaydi. Uning quchug'idagi bir norasidi jonqu taqdirning egri chaqchig'i hadiya qilgan bu sovg'iga zodi nima degani? Men bo'pti, bu o'zimning uyim. Sizdek sehrdirmaydi. Qilinib qil. Uydagilar ko'rib qolgan bo'lsa, qanday qiladi? Ko'rib qolsa nima bo'ladi? Ikkimizning to'yini baldirga qilib qo'ydi shu. Eski. Davatgan ketini qara. Begim, bizning qachonmi baxtli oilamiz bor. Xudoyim buyursa. Bizning uyimiz bo'lsa, yana texi Omaq oğlumuz bo'lsa, o meni dada deb chaqirib kelsa, ha? Uy, eski, qilin. Bugun bek ko'ngillik bo'ldi, ya. Dolqun! Hoy, Dolqun! Meni saqlab tur, hozirlik kelman. Ha, mana. Dolqun! Opang seni izlab yursa, bu yerda yurasan-ku balam. Sovuqdishim uchrab qolgandi. Sovuqdishim degan.
Uyga tezrek bağın balam. Apang tamak saqlab qaldı. Ma'qul. Dada, bugun ajab bu yerga kelyapsan qo'y. Balam, mahalliga qaraganda bu yerda sodi yaxshi emasmi? O'ta yo'l deganda ishmi ko'p keladi ekan. Ama beriver. Ma'qul amsa. Men ma'qul. Boyqi kishi kim bo'ladi, Dolqon? O bizning tan qo'shnimiz. Dadamda azroq ishi bor ekan. Shunga meni chaqiribdi. Ha, mundaqda. Mahalligimi kelib qoldik. Men kirib ketay, Dolqon. Bebinur, Hı? ati nerede görüşümüz? Koni joyda saqlan. Ha? Tova. Dolqun shundoq samimiy yigit deb ishongan edim. Lekin u qarab turib meni aldayotdi. Dadasini mendan yoshirganga qaraganda, uning men bilan to'y qilish maqsadi yo'qmi? Oğlum, işinmi çoğuyup qaldı. Əmdi bunda bika yürüyüversen. Şu emasmi balam? Ati o'ginsini o'ylaydigan chaqda qiz taraf nerede ishlaydi, nima hunari bor deb surishti qiladi. Shuncha ko'zingga qarab o'qisak, ya maktabda yaxshi o'qimading jenim balam. Endi bo'lsimi, biror hunarning peshini tutsang bo'ladi. Apang rastaydı oğlum. Əti ögün quruq söylət canığı əsqatmaydı. Hazırғы bizba ötüp gete. Lekin toy qısan. Gepimni anlap, mozduzluq önürümni bolsumu, ögünüp qoyğının yaxşı bolam. Hükümetin terilgiyaga hisoblab bergan pulni yaxshiroq tijoratga ishlatmay, beka so'rib tugatdi. Ticaretni əpləşdirəməgəndən keyin hünər olsımı ügənsən bo'ladi, balam. Men sizlarga necha dedim go, hunar o'rgangim yo'q deb. To'pig'i milinib, necha g'irish qasmoq bo'lib topadiganimiz aran 2 tok pul. Jurat og'inam dedi. O cho'ngroq sodiga tutish qilgan aman meni sherik qilib olgan bo'ldi. Sizlar meni qistavamsanglarchu. Onunğumu bir muncha sarmoya ketidi bolam. Qarasam, loyig'ingmi badaq qiladi. Agar to'yga qo'pib qalsak, Ne mandaq beshimni og'irtayversizlar. Meni aromimni qo'yamsizlar yo'q. Dolqun, tönügünki kishi zodi kim u? Rast tam qo'shnimiz shundaqmi? Yo'q. O mening dadam. Mana emasmi Dolqun? Nemishqa menga yolg'on so'zlaysiz? Uni dada deyish shundaq tasma? Sizni mushunchalik qilgan ashu mo'zdoz dadingiz emasmi Dolqun? Men ko'yganlik qizga mening dadam mo'zdoz deb yursam bo'lmas. Men keyincha cho'ng savdo bilan shug'ullangan o'g'il bola tursin. Ko'yganlik qizga? Demak, men sizning nazaringizda ko'yganlik qiz, shundaqmi Dolqun? Meni xato tushunib qolma, Bebinur. Men sizni rostila yaxshi ko'raman. Dolqun.
meni aldavatsız. Men sizni bundaq qila deb o'ylamagan edim. Hayır. Bibinur, gapimni anglang. Men sizga tushundiray. Bibinur. Bibinur. Men qanday qilman Jur'at? Siz uydagilarni obdan bilasiz. Bu ahvollarni bildigan bo'lsa meni o'ldirib ketishni olmaydi. Balını tushiraylamsan. Nima? Balni tushirgizib etib shunday qasallik qutulay demsiz? Bilib qo'ying, men balni hargiz tushirmayman. Ha. Nimalar deydigansan jinim? Ha? Hozircha balını tushiraytib tursan, ha? Balani hargiz tushirmayman. Uning bilan ajrashing. Ajrashqil olmayapsan. O'zingiz ajrashqish yo'q yurgansiz. O degan boyvachchining qizi. Shuni qanday chaplashib olgansiz? Oy. To'lqinqa bu. Nim bo'lganda onunga? Nim anchmas bo'lib ketgandi. Tog'dan so'zlasam bog'dan so'zlaydi-ku bu. Aldirma jinim. Buguncha ma'qulni olib qaytib turgan. Qolgan ishni keyinchi bir nima deyishayli. Men To'lqin og'inamdan ahvol so'rab boqay. Xotirjam bo'l jinim. Men seni hargiz noumid qo'ymayman. Menga ishongin. Bo'lamdi. Buguncha qaytib turgan. Hey, To'lqin. To'lqin. Oy, Voy, jiratni sen ag'ina. nima ko'p ichib olgansan og'ina? Ha? Qanday ahvoling? Yaxshi, yaxshi. O'zingchi. Ha, yaxshi. Ha, ichib olsang davomli qo'shingni bilmay qoladigan qo'ying bor sen. Bir yerda yiqilib qolsang qanday qilasan? Ha? Undaq chiqib ichapsan. ichman. Dardni deb ichman ag'ina. Ag'ina? Ha, jira. Undaq bo'lsa men sening dardingni bir anglab boqay. Sadi, nima darding borki sening? Ha? Ha. Chiqa. Avayla. Hoşça. Hoşça. Ey dadaş. Bugün sana zat ne oldu? Ha? Degine adaş. Men zaten nim bo'lgan odam. Nemishq sendek cho'ng savdogar bo'lolmayman. Nemishq ta hozirgacha to'y qilolmayman. Nemishq Bibinur meni tashlab ketdi. Ayta. Zaten nemishq. Vay vay, mallan